Oyog'im kelib qoldi. Men o'lmay. Sizniki ham aka ikkovimiz oyog'imiz tagiga qo'yib qo'ydik-a? Qo'yib qo'ydimi? Ikkovimiz ham narsa solamiz. Narsa soladiganimiz bu. Odammisiz, bolamisiz? Menga ko'mir kerak, ko'mir. Menga nima kerak bo'lsa? Gilam bormi senda? Yo'q. Ha, yo'q. Bitta joyga qo'ying. Oxiri gilamni qayerga qo'ysak bo'ladi? Ko'mir yo'qmi? Mekka qo'ymoqchi oxirgi gilamni. Qara, qara, qara. Mekka qo'y. Nashu. Ekan? Ha. O'rta qo'lga o'xshab qoldi. Nima gapirdi? To'sang qimirlamay tur. Sochingizga tikan osib ketibdi. Ketdik yana olmoslar kovlaymiz. Yana menga gilam tushib qoldi. Ketdik olmos kovlaymiz. Qayerga qo'yishni bilaman. Gilam o'zim qo'yaman. Bu narvonni yo'qotib turak. Chunki narvonga sakrab tushsang bo'ladi. Mekka qo'y, mekka qo'y, mekka qo'y. Qani chiqadi? Qani bunday chiqamiz? Qochib turing. Bolajonlar, tomdan kuzatamiz, kon qayerda bor ekan kon. Konni mana shu yerdan kuzating. Ketdik har doimgidek o'zimiz do'konimizga boraylik. Yurdik. Ouch. Birinchi qism bilan ikkinchi qismda ko'rgansizlar, bizda yirtib yuboradigan konimiz bor. Voy jonim, o'laman. Ayniqsa ko'mirlar. Sakrama o'lasan ekan. Ayniqsa ko'mir. Bektroqqa sakrar. Ayniqsa ko'mirlar ko'p mana shu yerda. Qoch o'zimchak. Nima? Kelasi kaltak yeb. Yo'q, yomon portladim creeper. Zo'r. Nechta joning? Bilmayman ko'proqda. Nechta? Yordamlashmagan bitta jon. Qochib ketaman. Nojiqa beri bitta qiziqqa darsam borda. Bu darsam qilar ekan. Yo'q. Virusdagi ekan bu ham. Faqat boshqachasi o'q dori virusdagi. Olmos bormi sizda? Bittadan qayerdan oldingiz? Ikkita. Qayerdan oldingiz? Ikkinchi qismda uchinchi qismda oladiganimda topib oldim. 2 soat o'zimiz bilan gaplashib o'tiribmiz o'shanda. Men ko'mirlardan ko'rlab olyapman. Kerak bo'lmasa.